Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kunlik valyutalar kurslari haqidagi ma'lumotlarni bir kun oldindan berib bora oladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 5-noyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, bir AQSh dollari 11.950 so'm 63 tiyin bo'lib, 21 so'm 71 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 13.744 so'm 42 tiyin bo'lib, 41 so'm 73 tiyinga arzonladi. 1 Rossiya rubli 147 so'm 70 tiyin bo'lib, 9 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 22 so'm 77 tiyin bo'lib, 1 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.